Salom bolalar, sizlar bilan o'sha men Gijer Minecraft. Bu Bugungi ikkinchi qism. Ha, bu ikkinchi qism survival. Так, endi biz do'stim bilan nima qilyapman? Do'stim esa Karate ko'proq bo'lib obuna bo'lishni aytdimmi? Hmm. Survivalni ko'pincha odam ko'rgisi kelmaydi. O'shaning uchun qishloqda Abdulla ikkovi qo'shni qo'shni bo'lib o'ynashim kerak. Ну, lekin ham yaxshi. O'shaning Keyingi ko'proq serialimiz bolalar maktab seriali, chunki meni YouTube kanalimda 200 ta bo'lsa, maktab serialini 4-qismini olaman. Hozir biz survival 2 qism, 3 qismdan iborat. Keyingi qismida uy quramiz, keyin survival tugaydi. Lekin hali ko'p videoni ko'rsanglar, streamni o'rtasida o'sirib qo'yyapti, asab ketayim. Do'stimiz kerak. Xolbek. Yebdi. Ne chiroyli. Va chiroyli yebdi. Xotini, O'shaning uchun chiroyli bola o'zi yigit. E. Ah. Ah. Короче, negr gapiga ishonmanglar. Короче, Abdulla Xolbek negr deb ketgan. Ну, lekin yaxshi bo'ladi. Ah, O'zini ismichi? Abdulla. Sharabiddinov Abdullah. Men senga gapirganim yo'q, Abdulloh. Sen uy qurayotgan bo'lsang, men konda nima qilyapman? Men senga o'xshab bir etajliydi erinaman, ikki etajliyda ham erinaman deb turmayman. Bir etajda erinaman. Anaqa qilaman, короче. A undan ko'ra кровать qo'yib qo'yaman, ana shu uy bo'ladi deydi Abdulloh. 50 ta bu. O'rtasiga bitta кровать qo'yib qo'yadi. Uy tayyor deydi. Noob ekanda u Abdulloh ham. Noutbukida bitta rasm bilan bitta kletkani noutbukida orqaga audio deb qo'yamiz. Yaxshi. Короче, kommentga Orzuga IBO deb qo'yinglar. Yaxshi bola, agar meni kanalimda 200 ta obunachi bo'lsam, mana shu Minecraft tortib o'rgataman. Короче, Play Marketdan qanaqa ko'rsataman. Endi esa mana qilgan uyimni boshqatdan yoniga quramiz. Qilib. Har ehtimolga qarshi spawnni ham bosib qo'ymaylik. Abdulloni sasigan uyini yonida paydo bo'ladi. Kimdir chaqiryapti. Xolbek deb. Bunday, bunday, bunday. Yaxshi. Короче, Abdulla Qoravoy deb yozinglar. Bolalar, bu to'rtta beshta qismdan qilamiz. Do'stimni uyidaman. Men hozir telefonimni zaryad tashlasa ketaman ham. Do'stim bilan albatta. Ertaga sen ketasan, nechida ketasan, Jaloliddin? 9larda. Ertaga maktab yo'q. Ну, ertaga maktab seriali ham yo'q. Biz ayna qilamiz. Shuning uchun bizga obuna bo'lib qo'ysanglar, anaqa bo'lmaymiz. Ertaga bola, agar meni kanalimda ertagacha 200 ta bo'lib ketsam, do'stim ham telefonini olib keladi, boshqa do'stlarimni ham chaqirib stream qilamiz. Где-то agar yo'q, ha, agar chaqira olmasam, agar 200 ta bo'lsa, sal kutib turasizlar, do'stim bolasidan ertaga, ertasi kuni telefonni so'raydimi, indingami, ruxsat berganida-da. Короче, streamga tayyor turinglar. 1 million bo'pti. Men sizlarga bitta qilib beraman. Men senga o'xshab bitta obunachi keldi deb turib stream qilib yuboravermayman. Qiziq bo'ladi. Короче, 350 ta obunachi kelsa, videolarimizda 350 ta obunachi bo'lsak, o'shanda men kelaman, короче. Yo, do'st, 350 taga yana 100 nechta ham qoldi bolalar, obunani ayamasdan bosinglar. Do'stim yomon urushadi. Ano Abdullohni konga tushirib, to'yga qamab uraman deydi-yu andijonlik bola. Biz daraxt konni ichiga qamab uramiz boru. Yaxshi. Короче, Abdulloh negr bo'lsa bitta like va obunani bosib qo'yinglar. Abdullohning Agar biladida negr. Vallahi hazillashib turamiz yana. Akasi ko'rayotgan bo'lsa, meni bo'kirtirib urmasin. Voy, barakat. O'zi meni nima потайсачи deydi. O'zi негр bosh. Негр bosh. Негр bosh, короче. Негр bosh. Meni gapirishimni bilish uchun bitta narsani bosish kerak, bitta tugmani. Like va obuna tugmasini bossanglar, men to'g'ri gapiraman. Deydi hozir agar gapirganda. Короче, gapirmay turaman bo'lmasam. Iya, Assalomu yetmadi. alaykum deb qo'yganda strimdami o'sirib. Alaykum. Menga daraxt kerak endi. 100 tada stream qilamiz. 100 taga bu odamda ularni bo'ynadi. Bitta odam bilan mana ularni bo'ynadik. Agar 350 ta bo'lsa, mana 3 kishi. 3 kishi bo'ladi deyapti. Valla agar 1000 ta bo'lsam, nima bu nechi kishi? Yo, Articraft o'ynaymiz, bo'ladimi? Articraftda, короче, Bedwars o'ynaymiz. Ha, yo'qki, uchalamiz Bedwars qilamiz. Hamma nima til biriktirishga yo'q. Hamma hammaga qarshi. Короче, zatillarga men bir stack. Men senga zombilarni yoqqanim yo'q, u qanday? Короче, men agar shu bo'lganda men zatillarga bu til biriktiramiz. Просто bitta shartim bor deymi. Qanaqa shart desa, obuna va bir like. Stack obuna, bir stack like deymi. Bir stack 64 ta. Короче, 64 ta, 64 ming like yig'sa mana shu video. Men 350 ta bo'lmasa ham olib kelaman. Ha, 64 ta like. 64 ming like. Yo, Sal kattaroq bo'lishi kerak ular. Yo, bo'pti bola. 64 ming like, men ham nima streamda o'zim zo'r narsamni qo'shaman. Короче, 64 ming degani bu like nima qilib beradi? Men 400 ta like yig'sa bola, 400 ta bo'pti. Men bitta og'aynim bor, ashuni ham chaqiraman. U ham men bilan o'ynaydi. To'rtga ikkiga ikki qarshi chiqamiz. Jaloliddin bilan men, Azil, anavi nima edi? Azil. Xolbek bilan. Xolbek bilan Ashto'roq. Так, uyim yoniga endi daraxt qo'y, nima qilishim kerak? Uyni qurib oldingmi? Uyini qurib bo'lmadi haliyam. Hozirda. Men uxlaganim yo'q-u. Daraxtlarni daraxtini buzib yubordim, короче. Ishga xonadonning yoniga tushib ket. Bitta, ikkita, uchta. Bitta, ikkita, Короче, men uchta, taklifimni o'ylab to'rtta. ko'r, Izzatullo. Nimani? Gider Minecraft. Nima u taklifing? Anandaqa survaldan ko'p obunachi kelmaydi, chunki bu survallar zerikarli, senga qiziqarli bo'ladi, u video ko'rganlarga zerikarli bo'ladi. Chunki Masalan, o'ynamaydi. o'zim ham faqat quloq versiyalarni ko'raman, maktab serial, anaqalarni ko'raman. Nimaga? Bo'ldi, Azilla, ko'ramiz. To'xta, men Xolbek jicha yana qoldi. bitta skins qo'shyapti. Bo'pti bola, Xolbek chiqib ketdi nimagadir. Biz ham bo'lmasam buni To'xtanglar bola. survalni shu yerda tugatamiz. Bo'pti bola, keyingi uchinchi qism meni kanalimda 200 ta like yiqqandan keyin chiqadi. Bu uyni ham to'g'irlaymiz keyin. Hammaga xayr bola.